Salom do'stlar, sizlar bilan Nozimjon Yo'ldoshev. Ushbu videoda men sizlarga MetaTrader 4 terminalini bilan tanishtiraman va uni demak ba'zi bir sozlamalarni ko'rsatib o'taman. Biz hozir sizlar bilan InstaTrader terminalidan foydalanyapmiz. Ya'ni InstaTrader bu MetaTrader'ni aynan o'zi faqat InstaForex kompaniyasi uchun moslangan shakli. Lekin qolgan terminallar ham shu bilan bir xil bo'ladi. Birinchi marta demak terminalni ochganimizda mana shunday holat bo'ladi. Avvalgi videoda qanday qilib demo hisobni ulashni o'rgandik. Endi terminalni ba'zi bir sozlamalarni ko'rsatib o'taman. Misol uchun 4 ta grafik bo'ladi. Bunda masalan kichkina kichraytirilgan shakli. Endi bu grafiklarni biz bitta yaxlit holatga keltirib olishimiz kerak. Misol uchun mana bu chekasiga olib kelsangiz, mana suradigan oyna paydo bo'ladi, mana bunday surib turib, demak grafikni kattalashtirib olamiz. Mana bitta holatga keldi. Endi ko'rib turibsiz, to'r turibdi, to'r xalaqit beryapti. Xalaqit beryapti, shuning uchun o'ng tugmani bosib, setka tugmani o'ng sichqonchani o'ng tugmasini bosib, kontekst menyudan setka tugmasini bossangiz yo'qoladi. Keyingi oynaga o'tamiz. Keyingi oyna ham mana o'sha betartib turibdi. Keling buni ham kattalashtirib, mana bunday qilamiz. Mana bu ham soz holatga keldi. Keyingi 3-chi oyna mana. 3-chi oynani ham mana bunday xuddi shunday qilib sozlaymiz. Setka bo'lsa, setkasini mana bunday olib qo'yamiz. Birinchi marta demek açganımızda grafik mana bunday betartib holatda bo'ladi. Bunu sozlash uchun kattalashtirish, kichraytirish tugmasidan foydalanishimiz mumkin va grafikni har xil 3 xil turi bor. Bular haqida alohida videoda tushuntiraman. Grafikni ko'rinishini sozlash mumkin va mana bu tugmani bossangiz orqaroqqa tortiladi. Xo'sh, endi grafik demek mana shu biz ko'rgan bo'lim, mana bu qora shaklda turgan yer bu grafik bo'limi hisoblanadi. Boshqa grafikka o'tish uchun mana bu o'sha pastidagi yorliq ustiga bossangiz bo'ldi. Mana masalan, mana bu grafikimiz hali sozlanmaganda mana buni ham kerakli shaklga olib kelib sozlasak bo'ladi. Demek mana bu bo'lim bu grafik bo'limi hisoblanadi. Endi tepaga o'tamiz. Ha, yana muhim joyidan aytib ketay. Mana bu eng pastidagi mana bu kilobayt turgan xuddi mana bu yer bu terminalni ishlayotgan, ishlamayotganini bildiradi. Misol uchun bu yerda net seviyas yoki aloqa yo'q yozuv tursa, bu terminal ishlamayotgan bildiradi. Yoki never nischet deyish mumkin. Noto'g'ri hisob raqam degan yozuv tursa, demak, noto'g'ri tergan bo'lsangiz shunday yozuv turadi. Eng tepadagi mana bu yorliq bu brokerni brendi va yonidagi hisob raqami va qaysi server. Mana InstaForex usa2.com va qaysi grafikda turganini mana shu yerdan ko'rish mumkin. Endi mana bu pastidagi bu menyu bo'limi bu yerda asosiy buyruqlarni shu yerdan bajarish mumkin. Bular haqida har biri haqida alohida gapirib o'taman va pastidagi ikki qator bu yer instrumentlar paneli. Bu yerda qo'shimcha instrumentlardan foydalanish mumkin. Bu har birini o'ziga xos xususiyati bor. Buni alohida videoda ko'rish, gaplashib o'tamiz. Endi mana bu bo'lim, ya'ni xuddi mana bu bo'lim ko'rib turganingiz bu kotirovka oynasi hisoblanadi. Ya'ni bu yerda kotirovkalar turadi, ya'ni aktivlar, qaysi para masalan, qaysi paralar, narxi qanday, bit ask narxlari, spreadlar, hamma ma'lumot shu yerda ko'rinib turadi. Keyin pastidagi mana bu oyna bu navigator oynasi hisoblanadi. Bu navigator bu yerda hisob raqamlarimiz, turli instrument, indikator, savetnik, skript, shablon shunga o'xshash narsalar xuddi shu yerda turadi. Endi eng pastidagi bo'lim terminal bo'limi hisoblanadi. Xuddi mana bu yer. Bu yerda terminalda demak ochgan sdelkalarimiz, yopganlarimiz, o'sha barcha qilinayotgan savdo, masalan, targ'ovlar bo'limida qancha pulimiz bor. Masalan, hisobimizda mana 46 dollar 28 sent bor ekan. Mana bu yerda keyin stories chetiga o'tsangiz, bu yerda qilingan savdo, olingan foydalar ro'yxati turadi. Keyin mana bu novostida o'sha xabarlar, ya'ni qo'shimcha ma'lumotlar bor. Bu asosiy, demak, terminal bo'limi hisoblanadi. Endi terminalni bosib bo'lmaydigan yerlarni ko'rsatib o'taman. Demakki, eng tepadagi mana bu qizil X belgisi bu terminaldan chiqishimizni ta'minlaydi. Buni bossak terminal butunlay yopiladi. Ammo bu oyna bilan kattalashtirish mumkin. Bu bilan skript qilib, demak, terminalni pastki oynaga olib turish mumkin. Mana bu belgi bilan. Endi esa mana bu oyna. Bu oyna bu X
Bu bir grafikini uçuradı yani oyna. Misal için bunu bitti bozsak şu açken grafikimiz uçup gitti. Yani az 4 deydi bizde 3 de kaldı. Yani bu grafikini uçuradı yani. Eğer sizki grafik kereği bulmazsa şunu basa uçuruşuz mümkün. Lekin bunu da yıkılmaganingiz makul. Grafikini uçursanız kayadan yokuş top olmaya kalasız. Şunu yok ki kıyan sözlemeleriniz yok alıp getirdi. Şunun için bunu bozmayın. Keyingi bosmaydigan tugmamiz mana bu navigator oynasini yo'q qiladigan mana bu kichkina X belgisi. Buni bossangiz yo'q, bu kotirovka oynasini yo'q qiladi. Kotirovka oynasi yo'q bo'lib qoladi-da, keyin uni chiqarishga qiynalasiz. Keyingisi navigator oynasi. Agar navigator oynasini yo'q qilmoqchi bo'lsangiz, navigatorni yo'q qilmaslik kerak, chunki asosiy instrumentni shu yerda, mabodo X belgisini bosib yuborsangiz, bu ham uchib yo'q bo'lib qoladi. Lekin yana chiqarish mumkin. Prosta bu sherlarni bosmang deb aytib ketmoqchiman. Keyin terminalni hozir umumiy sizlarni terminal bilan tanishtiryapman. Keyin terminalni so'zlash alohida videoyimizda, unda mobodo mana bu yerni yo'qotib qo'ysak qayerni bosib chiqarish kerak, terminalni qanday so'zlash kerak, hattoki mana bu grafik ranglariyu fonlarni qanday o'zgartirish kerak, hajmini, rangini hammasini tushuntirib o'taman. Va bu yerda shunchaki umumiy ma'lumot olyapmiz. Demakki, shu yer, mana bu yer, mana bu yerni, bu yerni bosmaslik kerak. Shunda terminalingiz buzilmaydi. Aloqa yo'q paytida mana bu terminaldagi targovliya bo'limi va istories cheta bo'limi yo'q bo'ladi. Misol uchun hozir internetni o'chiramiz, o'zingiz ko'rasiz. Mana bunday holat bo'ladi. Ko'rganingizdek, mana nitsiyas turadi, aloqa yo'q. Va bu yerda mana alert, pochta nimalar turadi, xolos. Targovlar bilan istories chetda, ya'ni o'shalarni ko'ra olmaysiz, aloqa yo'q bo'lsa. Va shanba bozor kunlari ham targovlar bo'limi turadi, misol uchun, lekin savdo qila olmaysiz. Shanba bozor kuni bozor yopiq bo'ladi, shuning uchun grafik qotib turadi. Qolgan kunlari bo'lsa, mana hozir mana aloqa yondi, mana targovlar bo'limi paydo bo'ldi, mana ko'rib turganingizdek. Shanba bozor kunlari mana bu demak, kotirovka oynasi bu grafikdagi narxlar qotib turadi, o'sha kelgan narxida qotib to'xtaydi. Qolgan kunlari bo'lsa mana bu yer qimirlab turadi. Narxnavoni juda ham tez o'zgarishini hisobga olganda, siz grafikka qarab narxnavo o'zgarayotganini bemalol sezishingiz mumkin. Mana do'stlar, ushbu videoda men sizlarga terminalni qisqacha tanishtirib o'tdim. Albatta, bu sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi videolarda terminal bilan ishlashni to'liq o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi video